Gullar oqshom chog'ida o'yga tolar emishlar. Quyosh botgan tarafga qarab qolar emishlar. Gullar oqshom chog'ida o'yga tolar emishlar. Quyosh botgan tarafga qarab qolar emishlar. So'ng barchasi subhidam sal iymanib nozlanib, quyoshni kutar emish sharq tomonga yuzlanib. So'ng barchasi subhidam sal iymanib nozlanib, quyoshni kutar emish sharq tomonga yuzlanib.